Mana Yulduzxonni sertifikatlari tayyor, hammasi o'sha olgan bilimlari bo'yicha hamma sertifikatlarni tayyorladik. Hammasi tayyor, mana diplomlarigacha tayyor. Yulduzxon уже uchirmaga tayyor, bemalol уже Turkmaniston tayyor turinglar, sizlarga zo'r kosmetolog boradi, qo'llari gul, inshaalloh. Ilohim, bu sertifikat, diplomlar mani jonimga xayrli bo'lsin. Tabriklayman. Size. Rahmat. Ko'p ko'p Allah razı olsun. O veren bilimlerinizi çok Allah ham olmak nasip etsin. Omin, ilohim, olgan diplomingiz, sertifikatingiz xayrli bo'lsin, sizga baxt, omad olib kelsin. Ilohim, bu qo'llaringiz go'zallik yaratishdan hech qachon charchamasin. Har doim yuzga charchab kelingki, bu charchoq yoqimli charchoq bo'lsin. Sizni ham mani yo'llarimni bersin. O'zingizni shunaqa kosmetologiya markazlaringiz bo'lsin, judayam ko'p klientlaringiz bo'lsin, judayam ko'p shogirdlaringiz bo'lsin. Orqangizdan faqat rahmat eshitib, Turkmanistonda shundoq shogirdim bor deb faxrlanib yurish vaqtim manga ham nasib qilsin. Ilohim, diplom, sertifikatlar xayr